Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Shahriyor Vlogs YouTube kanalida onajonlar tabrigi davom etadi. Bugungi bizning manzilimiz Qo'g'on tumanidir. Bu yerda farzandlari musofir yurtda yurgan aziz onajonimiz Dilbarxon onajonimizni tavallud ayyomlari bilan tabriklash maqsadida biz tashrif buyurdik. Aslida u kishining tug'ilgan kunlari 9-yanvarda ekan, lekin biz bugun 17-yanvarda nishonlayotganliklari sababli bugun tashrif buyurdik. Ya'ni 17-yanvar sanasida. Albatta qo'limizdagi ushbu Jannatim onam deb yozilgan guldasta hamda qo'limizdagi Qur'on karim to'plamlari aziz onajonimiz uchun. Bizni kuzatishda davom eting. Ayni daqiqalarda biz ularning xonadonlariga tashrif buyurmoqdamiz. Qani ketdik. Mening aziz umidvorim, o'zimning nurim. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Assalomu alaykum. Bugun albatta mana shunday shodiyona kun munosabati bilan biz tashrif buyurdik. Topingchi biz kimni nomidan keldik? Bittagina Xudo bergan aqlli chiroyli o'g'lim bo'lib, balki o'shandan. Albatta, albatta. Musofir yurtda yurgan o'g'lingiz nomlaridan tashrif buyurdik. Ular sizga albatta o'tib ketgan bo'lsa-da, garchi 9-yanvarda ekan tug'ilgan kuningiz, bugun nishonlayotganingiz munosabati bilan Jannatim onam deb yozilgan ushbu guldastani berib yubordilar, marhamat. Qabul qilasiz. Qarsaylar sadosi ostida qarsaylar chalib qo'yamiz. Qolaversa, ular bugungi mana shunday shodiyona kun munosabati bilan namozlarda ularni duo qilib yurishingiz uchun, musofir yurtda yurganlarni albatta Alloh o'z panohida asrashi uchun albatta ushbu Qur'on Karim to'plamlarini ham berib yubordilar. Qabul qilasiz aziz onajon. Shodliklarim sig'may ketar tanamga, bolam deya kirib kelsa xonamga. Farishtaga o'xshar deyman aslida, farishtalar o'xshar meni onamga. Donolarga yetadigan mehri bor. Allasida o'zgacha bir sehri bor. Albatta, u dunyoga hech qachon alishmaydigan farishtalar o'xshar mening onamga degan so'zlarni albatta farzandlaringiz nomidan qabul qilasiz onajon. Ularning ayollari albatta yaqinda kelgan ekanlar, to'g'rimi? Albatta keliningiz nomlaridan ham qabul qilasiz. Marhamat, agarda hozir farzandlaringizga tilaklaringiz bo'lsa, men hurmat bemalol aytib o'tishingiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum. Hammalaringiz ana xush kelibsizlar, rahmat. O'g'lim, mingdan ming sandan roziman. Xudo seni menga berganda mingdan ming Xudodan roziman. Iloy doimo sog' bo'lgin. Yo'lginalaring ravon, mushkuling oson. Davlating bundan ham ziyoda bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsang, niyatingga erishib, hamma vaqt bachaginalaringning boshiga sog' salomat bo'lib, ana imoratginalaringga huzur halovatini ko'rib yurgin. Seni ko'rib mening yuragim tog'day bo'lib yursin, iloy xudo xudobanda. Iloy hamma mana shu yerda o'tganlarni ham nima niyati bo'lsa niyatlarga erishsin. Xudodan istayman, hammani ham farzandi mani o'g'limday aqlli bo'lsin ilohim. Hamisha sog' salomat bo'lgin. Rahmat o'g'lim. 100 yoshlarga kirgin sana. Rahmat kattakon. Chiroyli tilaklar uchun o'z minnatdorchiligimizni yo'llab o'tamiz aziz onajon. Marhamat qilib hozir bu yerda o'tirgan mehmonlarimizdan agar tilaklar bo'lsa, siz uchun marhamat yo'llab o'tishlaringiz mumkin. Kimdan boshlaymiz birinchi? Oyjonimiz tug'ilgan kunlari, ana bugun sog'-salomat yetib keldi. Ujon umrlari uzoq bo'lsin. Boshimizga har doim sog' bo'lsinlar. Dunyo turguncha tursinlar. Farzandlarimni tuylarda bo'sh bo'lsinlar iloyim. Kasal g'am yuzini ko'rmasinlar iloyim. Yaxshi kunlarimizni hamisha birgalikda nishonlaylik. Rahmat. Rahmat kattakon. Xursand bo'ldingizmi aziz onajon? Bularning hamma-hammasi sizni xursandchiligingiz uchun. Xursand bo'lib, farzandlaringiz duo qilib yurishdan hech qachon charchamang. Keling, hozir bugungi xursandchilik kun xursandchilikda bo'lishi uchun sho'x tarona yangraydi. Sizni va mehmonlarimizni raqsga chorlaymiz. Bo'ladimi shunaqa qilsak? Marhamat, sizlar uchun chiroyli sho'x tarona.
Dilbar opa kabul qilasiz. Anvar akamiz doimo sizni sog'inib yurar ekanlar, albatta sizni bitta-bitta tilaklari xursand ko'rish ekan. Ushbu niyatlarga yetishganimizdan biz ham xursandmiz onajon, ularni mana shunday tilaklariga, niyatlariga yetkazganimizdan. Mana imorat qurayotgan ekanlar, imoratlari eson-omon bitsin. Nasib bo'lsa mana shu yerda xonadon to'ylari qilganlarda ham kelib xizmat qilish nasib ro'z aylasin. Hammamizga nasib ro'z aylasin. Marhamat qilib hozir mana shu yerda barcha mehmonlar qarshisida farzandingiz bir duo qilib qo'ysangiz. Yangi keling siz ham yaqinroq. Keling. Iloho amin. Xudojon hammani shu kunga yetkarsin. Iloy bachaginam ham umri uzoq bo'lsin. Yulginalari ravon, mushkullari oson bo'lsin. Hamma vaqt sog' salomat bachaginalarining boshiga niyatlarga yetib yursin iloyim. Biz paromga asrasin Allohim ilayni sog' bo'lsin. Amin. Rahmat kattakon, rahmat. Nasib bo'lsa Anvar akamiz mana yangamizni kutib olgan ekansiz eson-omon. U kishi ham sog' salomat kelganlarda ularni quchoq ochib, peshonalaridan o'pgan holatda kutib olish sizga nasib ro'z aylashini yaratgandan so'rab qolamiz. Va albatta xonadoningizdan hech qachon kulgu, tabassum ovozlari arimasligini yaratgandan so'rab qolamiz. Onajon xonadoningizga yig'i ovozlarni ham tilab qolamiz. Faqatgina ushbu yig'ilar chaqaloq yig'ilar bo'lsin. Ilohim chaqaloqlar katta bo'lib siz aziz bobojon, buvijonlarni har doim panohlarda yurishlarini yaratgandan ezgu niyatlaringizga so'rab qolamiz. Onajon doimo sog'-salomat bo'ling. Katta rahmat. Hammalaringizga rahmat. Sizlarning ham ishlaringizga omad bersin. Ilohim hamisha ana shunday martabalaringiz ulug' bo'lib yuringlar. Hammani orzu havasini hal qilib yulginalaringiz hamma vaqt ravon bo'lsin. Rahmat kattakon, rahmat. Bugungi shodiyona kunni yaxshi o'tkazinglar onajon. Rahmat kattakon, bizaga endi ruxsat berasizlar.